Sifat, qulaylik va zamonaviy dizayn birlashmasi. Bu so'zlarni eshitib, ko'z oldingizga albatta biron bir xorijiy brendning mahsuloti kelishi mumkin, lekin men sizga bu ta'riflar o'zimizning milliy brendimizga taalluqli desam ishonasizmi? Ha, hayron bo'lmang, Ideal brendi har bir oshxonada ishonchli, qulay va funksional gaz plita bo'lishi juda muhim ekanini biladi. Aynan shunday talablarga to'liq javob bera oladigan texnikasi bu L165 model gaz plitasi. Keling, qimmatli vaqtingizni ko'p olmasdan bu texnikaning xarakteristikalari to'g'risida gapirib bersam. Asosiy afzalliklari: birinchi navbatda L165 to'rtta gazli konforkalar bilan jihozlangan bo'lib, ular turli hajmdagi idishlar uchun mos ravishda ishlangan. Shu bilan birga cho'yan panjaralar 70-80 kg vazngacha og'irlikni ko'tara olishi va uzoq vaqt xizmat qilishga mo'ljallangan. Shuningdek, inox paneli, ya'ni zanglamaydigan metal, nafaqat mustahkam, balki tozalashda ham oson. Ushbu element plitaning nafis ko'rinishiga nafaqat zeb beradi, balki yana qaytarib o'tishimiz kerak, uning uzoq muddatli xizmatini ham ta'minlaydi. Nega aynan shu jihatiga ahamiyat berayotganimizning sababi bu texnikaning sifati va hamyoningizga zarar yetkazmasligini aytmoqchimiz. Keyingi muhim jihat bu termostat va grill funksiyalari. Ular yordamida siz turli taomlarni aniq haroratda pishirib, ustki qismi qizargan, ichki qismi esa mazali bo'lgan taomlar tayyorlay olasiz. Texnik ko'rsatkichlar: gaz plitasi 220 volt 50 Hz quvvat manbasida ishlaydi. Tabiiy gaz bosimi 20 megabar, siqilgan gaz uchun esa 30 megabar hisoblanadi. Quvvat sarfi ham juda tejamkor bari bo'lib 275 volt. Plitaning balandligi 85 sm, o'lchami esa 60 ga 60 sm. Demak, u ko'pchilikning oshxonalariga muammosiz mos keladi. Endi duxovka haqida to'xtalsak, L165 gaz plitasining duxovkasi 65 litr hajmga ega bo'lib, bu ham gazli, ham elektrda ishlaydi. Bu esa turli xil taomlarni har xil sharoitda tayyorlash imkonini beradi. Qo'shimchasiga pech lampasi, ichidagi jarayonni kuzatish qulayligi uchun 2 qavat oynali eshik, xavfsizlik va haroratni yaxshi ushlab turish uchun nikellangan panjaralar va emal bilan qoplangan listlar puxta ishlangan va oson tozalanadi. O'lcham va og'irlik: qurilmaning qadoqsiz o'lchami 85 ga 600 mm. Qadoqli holda esa 880 ga 650-630 mm. Uning umumiy og'irligi 38 kg ni tashkil etadi. Mahalliy ishlab chiqarish va xalqaro sifat: bu nafaqat ishonchlilik, balki ehtiyot qismlar va xizmat ko'rsatishda ham qulaylikni anglatadi. Shu bilan birga mahsulotga 3 yillik kafolat beriladi. Qisqacha qilib aytganda, L165 gaz plitasi bu zamonaviy oshxonangiz uchun aqlli tanlov. U nafaqat ishonchli, balki konfunksiyali, tejamkor va dizayn tomonlama ham ko'rkam qurilma hisoblanadi. Agar siz kuniga bir necha bor taom tayyorlasangiz ham, ushbu plita sizga hech qachon pand bermaydi. Ideal sifat va ishonchlilik kafolati.